Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bahsu kelimeti hatta. Keyingi dersimiz demek hatta kelimesi bahsi. Demek atf harflerinin ahırı. Şu bilen tügeydi. Ve hatta lil gayeti ke ila. Hatta harfi bu ilage uxşab gaye kabidir. Yani falan joydan fıstan joy geçe. Bu işti kılıçtan o işti kıyınca. Degan ma'noda odatda ilani ishlatsak, ba'zida shu o'rinda hattani ham ishlatamiz ekan. Xo'p, shunda hattadan keyingi narsa g'oya bo'lsa, hattadan oldingi narsa g'oya bo'ladi. Xuddi iladan keyingi narsa g'oya, iladan oldingi narsa mug'oya bo'lganidek. Xo'p, ya'ni anna hatta va in uddat ha huna fi huruf al-atf, lakin al-asl fiha ma'na al-g'oya ka ila. Yani bu yerda hatto kalimasi gerçi atf harflarining ichida sanalgan bo'lsa ham o'zi aslida bu ilaga o'xshab g'oya ma'nosidagi harf hisoblanadi. Yani buni asosiy ma'nosi g'oya ekanligi uni atf harfi ekanligidan ham ko'ra. Mana bu joyda bizning kitobda va in uddat degan joyga inni qo'shtirib qo'yib qo'yibdi. Shu xato tushgan bo'lishi kerak. Yani anna hatta ve in uddat ha huna fi hurufil atfi deyimizde ve inna umumen nemege olmasılık gereği. Koşturmak. Hata çıkıp bakayım. Bi an yekuna ma ba'daha cüz bi an yekuna ma ba'daha cüz an lima qablaha. Yani gaye ekelliği nime de dese hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsanı bir cüzü boladı. Ba'zida juz bo'ladi, ba'zida juzi bo'lmaydi. Masalan, juzi bo'lganiga misol, akaltu samaka hatta ra'siha. Baliqni yedim to boshigacha. Demak, hattadan oldingi narsa samaka bo'lsa, bu mug'oya. Ra'sun esa g'oya. Demak, baliqni yeyish uni boshigacha bo'lgan ekanligini ifodalash uchun aytilyapti. Endi bu yerda o'sha hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaning bir juzi. Av g'oyri juz'in ba'zida hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaning bir juzi bo'lmasligi ham mumkin. Bunga misol salamun hiya hatta matla'il fajr. Qadr kechasi haqida aytilgani u to tong otguncha salomdan iboratdir. Hatto tong otguncha bu yerda o'sha hiyadan hattadan oldingi narsa hiya bo'lsa, hattadan keyingi narsa matla'il fajr. İkalasi bitta narsa emas, boshqa narsa. Tushunarli? Chunki tong otishi tun tugashi deganida. Masalan, qadrni o'zi tundan iborat desek, tong kirganda nima tugaydi? Tun tugaydi. Demak, tong tundan emas. Uni bir qismi emas-da. Agar bir qismi bo'lganda, tongni ham tun deyishimiz kerak. Xo'p. Lekin bu yerda ham hatto ishlatilyapti. Avva hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaning bir juzi bo'lmasa ham. Xo'p. Va amma 'inda al-itloqi va 'adam al-qorinati fal-aksaru 'ala anna ma ba'daha dakhilun fi ma qablaha. Xo'p, endi ikkinchi masala bor. Hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsani bir juzi bo'lishi yoki bir juzi bo'lmasligi boshqa masala ekan. Endi hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsani hukmiga kiradimi yoki yo'qmi, bu ikkinchi masala. O'shani aytayaptilar. Ya'ni men Bahovuddindan Kogongacha bordim desam, o'sha g'oya mug'oyani ostiga kiradimi yo'qmi degan masala bor edi. G'oya mug'oyani ostiga kiradimi? Bu ilada ixtilofli. Ba'zilar kiradi deydi, ba'zilar kirmaydi deydi, ba'zilar unaqa holat bo'lsa kiradi, ba'zilar bunaqa holat bo'lsa kiradi degan ixtilofli masala bor. Xuddi shunga o'xshash gaplar hattada ham bor ekan. Ya'ni hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaning hukmiga kiradimi? Hali juzi bo'lib turib kirmasligi ham juzi bo'lmasdan turib kirishi ham mumkin ekan-da. O'shanga javob berib ketyapti.
mutlaq bo'lsa, qarina bo'lmasa, ko'pincha holatlarda hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaning hukmiga kiradi. Qarina bo'lsagina yoki muqayyat bo'lsagina nima bo'lishi mumkin? Kirmasligi mumkin. Lekin hattada ko'pincha hattadan keyingi narsaning hukmi hattadan oldingi narsaning hukmiga kiradi. Bu atf harfiga o'xshaydi deganida bu. Atf harfining vazifasi nima edi? Atf harfidan keyingi narsani hukmi atf harfidan oldingi narsaning hukmiga kiradi. Demek bu ham atf harfi bo'lganligi uchun undan oldingi narsaning hukmiga undan keyingi narsaning hukmi kiradi. Shunda atf harfi ekanligi ko'rinadi bizga. Lekin ilada unaqa emas. Ilardan farqi bor ekanda baribir. Ilani atf harfi deya olmaymiz. Demek undagi ixtilof bundagi ixtilofni ayni o'zi bo'lmasa ekanda. Bu yerda ko'pincha holatlarda mutlaq bo'lsa degani muqayyat bo'lmasa, qarina bo'lsa, ya'ni qarina bo'lmasa, aynan uni kirmasligiga qarina bo'lmasa, aytamizki, qo'rqmasdan hattadan keyingi narsaning hukmi hattadan oldingi narsaning hukmiga ham kiradi. Chunki bu hatta qanaqa harf? Atf harfi g'oya harfi bo'lishi bilan bir qatorda. G'oya ma'nosi ham turadi. Lekin g'oya ma'nosi degani uni atf harfi emas degani masalan. O'shaning uchun hattadan keyingi o'qiladigan i'roblar 3 xil ekanligi aytilgani. Ba'zida nasb o'qilishi, ba'zida jar o'qilishi, ba'zida raf o'qilishi kelgan. Uni qanaqa vazifa bajarishiga qarab tarkiblar o'zgarar ekan. Xo'p, keyin yana hatta u ismga kirishi alohida masala, hattani fe'lga kirishi yana alohida masala. Ona keltirilgan misollarda ikkalasi ham nimaga kirdi? Ismga kirdi. Shunday holatlar borki, u fe'lga ham kirar ekan. Lekin bitta narsa, ismga kirganda ham, fe'lga kirganda ham u g'oya ma'nosini saqlab qoladi. Atf harfi bo'lganda ham, atf harfi bo'lmaganda ham g'oya ma'nosini saqlab qolar ekan. Xo'p. وسيأتي تفصيل إلى في موضعها إلى أن تفصيلاتي يكسيك بو أزن أرنه دا كلا إلى حرف موضوع سبار يعني إلى دن كين جنرسة إلى دن أول جنرسة حكمي يكرا دمي مسألة سو الله دا دي حتى جن ما ديمز ديز حتى جا أي تامس كي أمو من أجن دا كوبن جا حتى دن كين جنرسة نين حكم حتى دن أول جنرسة نين حكمي يكرا دا دي بأي تامس وتستعمل للعطف مع قيام معنى الغاية Hop, hatta harfi atf uchun ishlatiladi. G'oya ma'nosi turgan holda. Ya'ni g'oya ma'nosi yo'qolib ketmaydi. G'oya ma'nosi unda bo'lishi bilan bir qatorda atf uchun ham ishlatiladi. Ya'ni atf vazifasini bajarganda unda g'oya ma'nosi saqlanib qoladi. Bi munosabati anna al-ma'tufa ya'qub al-ma'tufa alayhi fi zikri wal hukmi. Nimaga desa? Chunki aytdik, hattadan oldin keyingi narsa hattadan oldingi narsaning hukmiga kiradi dedik-a. Atfda ham shunaqa ma'no bor-da. Atfdan keyingi narsa atfdan oldingi narsaning hukmiga kiradi. Ikkalasining orasida nima bor ekan demak? Aloqa bor ekan. Aloqa borligi uchun hattani nima ma'nosida qo'llashimiz mumkin? Atf vazifasida qo'llashimiz mumkin. Ya'ni shunday munosabat borki, ma'tuf ma'tufun alayhi ergashadi. Zikrda va hukmda. Zikrda degani albatta birinchi ma'tufun alayhi turadi. Keyin esa atf harfidan keyin esa ma'tuf turadi. Zikrda keyin turadi-da. Xo'p, hukmda ham keyin turadi. Ya'ni avval ma'tufun alayhi hukm qilgan bo'ladi. Nimani gapirgan odam, mutakallim. Keyin gina ma'tufga hukm qiladi. Chunki og'izdan birinchi nima chiqdi? Ma'tufun alayh chiqdi. Bu degani ma'tufun alayhga hukm qilib bo'ldi. Keyin esa nimaga hukm qildi? Ma'tufga hukm qildi, deyapti. Bu degani voqelikda birinchi ma'tufun alayh bo'ldi, ikkinchi ma'tuf bo'ldi demoqchi emasmiz. Masalan, vav harfida unaqa bo'lmasligi mumkin-da. Zayd va Bakir keldi desek, birinchi Bakir kelgan bo'lishi ham mumkin. Lekin hukmda tarohiylik bormi desa, hukmda bor. Og'zimdan ikkinchi Bakrda kelganligi chiqyapti degan ma'no. Endi fo bilan aytsa,
sünnə bilən aytsa, aniq hükümdə tarafilik körünəd. Hazır aytadı. Hop, hatta atf harfi bolub kesə, yəni atf manosda kesə, o qaysı atf harfiga yaqın boladı? Məsələn, vavgəmi, fagəmi, sünməgəmi desə, hazır aytıb ötədi. Əgər mabada atf harfida manosda işlətsəgəm, o fagə yaqınroq boladı bunun manosu. Deydi. Yəni, bu hattanı atf harflardan içidən fagə manosu yaqınroq bolarkən. Nima gəyə desə, fada matufun aleyhdən keginok matuf bu gəldiyi kip çıqadı. Hatta deyəm şuna qa, muğayyadan keginok uğaya turadı. Şu etibordan, onun manası fada yaqır rabılır. Kəmə ənnəl gəyətə yaqubul muğayyə göyə, gəyə həm muğayyanı orqasıda turganidek. Matuf ham matufun aleyhin orqasida turganidek, g'oya ham mug'oyani orqasida turar ekan. Shu bilan bu hatta harfini atf harfiga aloqasi bor. O'shaning uchun ba'zi o'rinda uni atf harfi ma'nosida ham ishlatiladi. Ana endi e'tibor qilsak, bu yerda hattani asli ma'nosi atf harfi emas demoqchi bo'lyapti. Ya'ni uni atf sifatida ishlatishimiz hattani majoziy ma'nosi bo'ladi. Haqiqiy ma'nosi nima desa, hattani haqiqiy ma'nosi g'oya. Hop. O'shaning uchun munosabatni topyaptilar-da. O'zi aslida munosabat haqiqatga kerak emas, munosabat majozga kerak. Taqawlihim istannat al-fisol hatta al-qur'a. Masalan, arablarda mana bunaqa gap bor ekan. Istannat al-fisol hatta al-qur'a. Fisol deb tuyani bolalarga aytadi. Qora'a deb o'sha kasalmand bolalarga aytarkan. Zo'r oyog'ida turadigan. Istanna degani to'r oyoqlab sakrab-sakrab yurish bor-u, o'ta shoshilib ketsa shundan yuradi, yuguradi. Endi tuyalarni yugurishini ko'rmaganman-u, qo'ylarni ko'rganman. Qo'ylar bir narsadan qo'rqib ketsa yoki rosa shoshilib ketsa yoki rosa xursand bo'lib ketsa, to'r oyoqlab yuguradi-da. Endi tuyalarda ham o'sha botaloq deydimi bolasini? Shunaqa to'r oyoqlab yugurib-yugurib ketishini nima deylar ekan? Istanna deylar ekan. Xo'p, o'sha tuyani bolalari to'r oyoqlab yugurib ketdi, hatto o'sha kasalmandlari ham, ya'ni oyog'ida zo'rg'a turadiganlari ham yugurib ketdi deydi. Demak, bu yerda hattani atf harfi desak bo'ladi. Keyin g'oya ma'nosini ham saqlab qo'ygan. Atf harfi ekanligi nimada? Ana bu botaloqlar yugurib ketdi, unga qo'shilib kasalmandlari ham qo'shilib yugurib ketdi. Ya'ni yugurib ketish hukmini ham sog'lom tuyalarga berayotgan bo'lsak, ham kasallarga beryapmiz-da. G'oya ma'nosi ham bor ekanligi qayerda? Hatto deganida o'zi aslida bular yugurmaslik kerak kasal bo'lganligi uchun, lekin hattoki bular ham yugurib ketdi. Masalan, bugun hamma darsga keldi, hatto falonchi ham deyman. Odatda umuman darsga kelmaydigan odam dedi. Bu yerda hattoki falonchi ham desam, u yerda g'oya ma'nosida aytayapman. Chunki odamlar bu gapimni aytmasam, haligi doim kelmaydiganlar kelmagan bo'lsa kerak deydi. Hattani qo'shaman, demak, odatda kelmaydiganlar ham kelibdi degan ma'noda. Hattadan keyingi g'oya ba'zida eng zaifi bo'ladi, ba'zida eng kuchlisi bo'ladi. Misol uchun Oliy madrasa jamoasi keldi, hatto rektor ham desak, u g'oya. G'oyada eng nimasi yuqori darajadagisi turibdi. Al-fisol jam'u fasilin. Fisol bu fasilni jami. Ko'pligi. Va huwa waladun naqati. Fasil nima? Bu tuyani bolasini aytiladi. Val istinan an yarfa'a yadayhi va yatrahahuma ma'an fi halati al-adwi. Istinon degani ikkita oyog'ini teng ko'tarishi. Endi yadayhi deb qo'li deyapti. Oldi ikkita oyog'inida. Oldida ikkita oyog'ini teng ko'tarib yatrahahuma ma'an teng tashlashini istinon deyiladi. Qachon bunaqa qiladi? Fi halati al-adwi. O'sha chopib ketayotgan paytda.
yoki qochib ketayotgan paytda shunaqa ish qiladi. Wal qor'a jam'u qari'in. Qor'a bu qari' so'zini ko'pligi bo'ladi. Wa huwa al-fasil alladhi lahu basharun abyad lid-da'i. Qor'a nima desa, qor'a bu ham tuyani bolasi, lekin yuzi oq bo'ladi. Basharun abyad. Yuzi oqarib ketgan bo'ladi. Nima uchun? Lid-da'i kasal bo'lganligi uchun. Kasal bo'lib yuzi oqarib ketsa, unaqa tuyani qor'a deyiladi. Demak, o'sha tuyalarda hammasi yugurib ketdi, ikki oyoqlab, hatto kasallari ham deyilyapti. Fa huwa ma'tufun 'ala al-fisali. Demak, bu qor'a fisolga atf qilinadi bu yerda. Ma qiyami ma'na al-ghoyati, undan tashqari g'oya ma'nosi ham bor. G'oya ma'nosini ham saqlab qo'ygan. Chunki qanaqa g'oya ma'nosi bor desa, odamlar kasallar bunaqa qilib yugurmagan bo'lsa kerak deb o'ylaydi-da. Yo'q, unaqa deb o'ylamang. Hatto o'sha siz yugurmasa kerak deb o'ylagan qor'alar ham, kasal tuyalar ham yugurdi ma'nosida. Li'annahu kana ardala min al-fisol. G'oya ma'nosi borligi shuki, bu tuyani bolalarining ichida eng nimasi pasi bu o'sha qor'a hisoblanadi. La yatawaqqa'u al-istinanu minha. Bunaqa tuyalardan o'sha ikkita oyoqlab yugurish holati kuzatilmaydi, kutilmaydi. Ya'ni kutilmagandan keyin qo'shib qo'yapti oxiriga, hatto mana shulari ham shunaqa qilib yugurdi deb qo'shib qo'yilyapti. Va hada mithla masalun yudrabu liman yatakallamu ma'a man la yanbaghi an yatakallama bayna yadayhi li'ulubi qadrihi. O'zi bu odatda bu gap kim uchun aytiladi desa, bu gap zorbul masal ham hisoblanadi. Ya'ni arablar bu gapni zorbul masal uchun aytadi. Kim uchun aytiladi? Oldida gapirish mumkin emas bo'lgan odamni oldida kimdir gapirib qo'ysa, o'sha odamga nisbatan bu zorbul masal qilib aytilar ekan. Ya'ni o'sha yugurish sog'lom bo'taloqlarga bo'lsa, bu ham yugurish kerak bo'lmagan o'rinda yugurvardi degan ma'nodagi gap ekanda. Ya'ni yatakallamu ma'aman la yanbaghi an yatakallama bayna yadayhi. Gapirib yuboradi shunday odam bilan birgaki, uni oldida gapirish mumkin emas edi. Nima uchun uni oldida gapirish mumkin emas? Li ulugi qodrihi, uni qadri ulug'. Masalan, katta odam turib kichkina odam gapiribdi. Yoki bo'lmasam, kichkina odam to'g'ridan to'g'ri rahbarni oldiga kirib murojaatini aytdi. Undan oldin kirish kerak bo'lgan odamlar bor, misol uchun. Undan oldin kirish kerak bo'lgan odamlarga kirmasdan to'g'ri eng yuqori joyga chiqib murojaatini qildi. Bu odamga nisbatan shunaqa nima ibora ishlatilar ekan. Ya'ni istannatil fisol hatta al-qur'a debdi. Hop, bizda ham shuni ekvivalent bo'lish kerak, sal boshqacharoq ishlatiladigan, odatda gapirib bo'lmaydigan odamga gapirib yuborsa yoki bo'lmasam kattalar gapirish kerak bo'lgan odamni paytda kichkina odam gapirib qo'ysa, qanaqadir iborasi bor bizda ham. O'rnini bilmasdan gapirib qo'yadiganlar bor-ku, qanaqadir ibora bormi bizda? Fraza deydim bunaqa iboralarda qisqacha ibora bilan ba'zi odamni noto'g'ri ish qilganligini yoki to'g'ri ish qilganligini yoki qanaqadir xulosani berib qo'yish bordi bizda ham. Aynan shunga tushadigan nima kelmadi menga. Va hada kulluhu fil asma. Bu ishlarning hammasi ismlar borasida. Ya'ni hatto kirsa unaqa bo'ladi, kirsa bunaqa bo'ladi degan gaplarimizda hammasi ismga tegishli. Ismga kirganda shunaqa bo'ladi. Ha? Va mawadi'uha fil af'ali. Endi ba'zi o'rinlar borki, u hatto nimaga kiradi? Fe'lga kiradi. Hay, bayanu mawadi'i isti'mali kalimati hatta fil af'ali. Ya'ni hatta kalimasini
fe'llarda ishlatilish o'rni quyidagicha bo'ladi. Ya'ni ismda ishlatilishini bildik. Fe'lda ishlatilishi qanaqa bo'ladi? Fe'lda ishlatilishi antuj'ala g'oyatan bima'na ila aw g'oyatan hiya jumlatun mubtadi'a. Mubtada'a. Hop, fe'lga kirganda 3ta ma'noda bo'lar ekan. Hozir aytib o'tadi, bu birinchisi. 3ta ma'noda bo'ladi. Birinchisi ila ma'nosida. Ila ma'nosida qilishni iloji bor bo'ladi. Ikkinchisi ila ma'nosida qilishni iloji yo'q, sababiyat ma'nosidagi hatta bo'ladi. Uchun degan ma'noda. Kay. Uchinchisi uchun degan ma'noni ham iloji bo'lmaydi. Unda faqat atf harfi uchun bo'ladi deb kelibdi uchinchisi. Ya'ni birinchisi ila ma'nosidagi hatta bo'lsa, ikkinchisi sabab ma'nosidagi hatta bo'lsa, uchinchisi nima ma'nosida bo'lar ekan? Faqat atf harfi ma'nosidagi hatta bo'ladi deyaptilar. O'sha birinchisini bayon qilishga o'tyaptilar. Agar hatta fe'lga kirganda avvalo uni nima ila ma'nosidagi g'oya qilinadi. Aw g'oyatan hiya jumlatun mubtada. Yoki bo'lmasam yangi jumla, yangi jumlani boshi deyishimiz ham mumkin hatta. Ila ma'nosida bo'lmaydi. Lekin g'oya ma'nosi turadi. Ya'ni birinchisi ila ma'nosidagi g'oya qilsak, ikkinchisi ila ma'nosida bo'lmagan g'oya qilsak bo'ladi deyaptilar. Bu alohida ikkita emas. Bitta shu. Haligi 3ta o'rinni sanab o'tdim-ku. O'shundan birinchisi shu. Ya'ni g'oya ma'nosi bo'ladi bunda. Ikkinchi, uchinchi holatlarda g'oya ma'nosini saqlab qolishning iloji bo'lmay qoladi. Keyin boshqa ma'noga o'tiladi. Hop. Ila ma'nosida bo'lganda ham g'oya ma'nosi turibdi. Ba'zida ila ma'nosi bo'lmaganda ham g'oya ma'nosi turar ekan. Hop. Birinchisiga misol, ya'ni ila ma'nosi bilan ila ma'nosida bo'lib turib ham g'oya bo'lgan hattagi misol. Sirtu hatta adkhulaha. Yurdim to shaharga kirguncha. Adkhulaha. Ila xuddi shu o'ringa hattani olib tashab ilani qo'ysiz, ma'no shunaqa chiqadi. Sirtu ila an adkhulaha. Ya'ni ila dukhul go'yoki to kirguncha yurdim. Hatta adkhulahani ham ma'nosi shunaqa bo'lar ekan. Xo'p. Fa inna hatta ma'a ma ba'daha muta'alliqun bi qawlihi sirtu. Endi qachon ila ma'nosidagi g'oya bo'ladi-yu, qachon yangi jumlani boshidagi hatta bo'ladi. Ajratib beryapti. Agar hattadan keyingi narsa, hattadan oldingi narsaga taalluqli bo'lsa, ila ma'nosida bo'ladi. Taalluqli bo'lmasa, ila ma'nosida bo'lmaydi. Ba'zida taalluqli bo'ladi, ba'zida taalluqli bo'lmas ekanda. Xo'p, bu yerda taalluqli bo'ladi. Nimaga desa, hattadan keyingi narsa sirtu fe'liga mutaalliq, ya'ni bog'liq. Yurdim, qachongacha yurdim? Kirguncha yurdim. Demak, o'sha yurish ishiga nima bog'liq bo'lyapti? Kirish bog'liq bo'lyapti. Chunki kirgandan keyin nima to'xtaydi? Yurish to'xtaydi. Xo'p. Sayakunu min ajza'i avvalil kalam. Shunda hattadan keyingi narsa hattadan oldingi kalomning juzi hisoblanadi. Ha? Min ajza'i avvalil kalam. Kalomning avvali degani hattadan oldingi jumla. Bog'liq bo'lsa kalomni avvalini bir juzi bo'lar ekan. Bog'liq bo'lmasa kalomni avvalini bir juzi emas. Kalom hattogacha tugagan bo'ladi. Hattadan keyin esa nima boshlangan bo'ladi? Yangi jumla boshlangan bo'ladi. Kama law dakhala ila kana nima? Ila kana kazalikami? Ha, shunaqa ekan. Kama law dakhala ila kana kazalika. Bu yerda kalomning avvalini bir juzi bo'ladi. Qachon? Hattadan keyingi narsa, hattadan oldingi narsaga taalluqli bo'lsa.
Xuddi shu o'rinda hatto emas ila kirganda ham hukm shunaqa bo'lardi. Kama lau daxala ila kana kazalika degan. Bu yerda hatto emas ila kirganda ham xuddi shunaqa bo'lardi. Ya'ni iladan keyingi narsa iladan oldingi narsaning go'yoki bir juzi bo'lardi deyaptilar. Vasani ikkinchisi, ya'ni juzi bo'lmagan holat ham bormi? Juzi bo'lmagan holat ham bor. Juzi bo'lmasligi uchun nima bo'lmaslik kerak? Taalluqli bo'lmaslik kerak. Taalluqli bo'lsa bir juzi bo'ladi, taalluqli bo'lmasa bir juzi bo'lmaydi. Bunga misol xorojatin nisa hatta xorojat hindun. Xotinlar chiqdi, hatto hind ham chiqdi. Bu yerda hattadan keyingi jumla alohida jumla ekan, yangi jumla ekan, lekin g'oya ma'nosi bor ekan. Ya'ni bu yerda xotinlar hind chiqquncha chiqdi, hind chiqqandan keyin xotinlar to'xtadi emasda. Masalan, shaharga kirguncha yurdim, kirgandan keyin to'xtadim degan ma'no bor-ku. Bu yerda hatto hind chiqdi degan ma'noda xotinlar hind chiqquncha chiqishda davom etgan, hind chiqqandan keyin to'xtagan ma'no yo'q. Hind ularni orasida chiqqan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun bu yerda hatto hind chiqdi degan so'z nima uchun aytilyapti bo'lmasan desa, g'oya ma'nosini ifodalash uchun aytilyapti xolos. Chunki xotinlar chiqdi degan gapni eshitgan odam hind chiqqaniga ishonmasligi mumkin-da. Hatto hind chiqdi desa, demak, bu yerda hind ham chiqibdi degan ma'no bo'ladi. Lekin hind oxiri chiqibdi degan narsa yo'q bu yerda. Nima uchun hind chiqishi g'oya bo'ladi desa, hind bularni ichida eng past darajadagi xotin bo'lishi ham mumkin. Hind bularni ichida eng yuqori darajadagi xotin bo'lishi ham mumkin. Ana g'oya ma'nosi bordi bu bo'lganda ham, lekin hindni chiqishi xotinlarning chiqishiga aloqador. Bu hattodan oldingi kalomni bir juzi hisoblanadigan kalom emas bu. Nimaga desa, hattodan oldingi kalom ham to'liq kalom. Hattodan keyingi kalom ham to'liq kalom bo'lyapti-da. Xo'p. Ta inna hadhihi jumlatun mubtada. Bu yangi jumla hisoblanadi. Ya'ni avvalgi kalomning avvalini bir juzi bo'lmaydi. Ya'ni yangi jumla bo'lsa, bog'liq bo'lsa nima bo'ladi-yu? Avvalgi kalomning avvalini bir juzi bo'lsa nima bo'ladi desa, bir juzi bo'lganda kalom hattagacha tugamagan bo'ladi. Uni yana davomi bor gap bo'ladi-da. Endi agar yangi jumla bo'lsa, hattogacha gap to'liq tugagan, uni muammosi qolmagan, hattadan keyin yana yangi jumla bilan qanaqadir g'oyani ham aytib qo'yayotgan bo'ladi. G'ayro mutaalliqatin bima qoblaha. U yangi jumla bo'lib, o'zidan oldingi jumlaga aloqador emas. Va laysa laha mahallun min al-i'rob. Buni i'robda o'rni yo'q. Ya'ni hatto va undan keyingi jumlaning i'robda o'rni yo'q. Bu degani mabni demoqchilarda. Nimaga desa, chunki grammatikada jumlalar mabni degan gap bor ekan. Bu alohida jumla degandan keyin bu mabni degan. Xo'p, mabni desak nima bo'ladi desa, ana bu avvalgi kalomning bir juzi bo'ladi degandan farqi bo'ladi. Kalomning bir juzi bo'ladi desak, bu jor majrur mutaalliq nimaga bo'ladi? O'zidan oldingi fe'lga bo'ladi deyishimiz kerak bo'ladi-da. Ha? Kama kana lil avvali, ya'ni avvalgisini i'robda o'rni bo'lganidek. Demak, avvalgisini ila ma'nosidagi hattani i'robda o'rni bor ekan. Lekin yangi jumlaning boshi bo'lgan hattoni i'robda o'rni yo'q ekan. Xo'p, shunaqa haligi vav atf harfini ham agar vav istinofiya vav ham bora, vav istinofiya bo'lsa, undan keyingi ma'tufni undan oldingi ma'tufni nima deydi? Hukmini oladi demaymiz. Ya'ni bu yerda bundan buyog'iga yangi alohida gap tuzishni boshlandi. Avvalgi gapga buni aloqasi yo'q. Bu yangi gapni boshlanishi degan ma'no bor. Hatto da ham shunaqa bo'lar ekan. Va alamatul g'oyati an yahtamila sodru al imtidada. Xo'p, g'oya bo'ladi, g'oya bo'lmaydi degan gapni aytyapmiz. G'oya ekanligini alomati bormi, yo'qmi? Shuni tushuntiryaptilar. Ya'ni xotinlar
çıktı. Tahint hem. Bir de vay manası var diye yapıyoruz. Şehirdeki iki günce yürüdüm. Bu ne vay manası var diye yapıyoruz. Tüyeler yürüdü. Hatta kesel mantıları hem yürüdü diye yapıyoruz. Bir de vay manası var. Özü vay manası var diye bir alamatı var mı? Yani bir de fakat zihnimiz bilen şunu basa bula diyen narsa mı yok ki o şu gapti okudum o'ya manası borligini bilsa bo'ladimi desa aytyaptilarki bo'ladi o'ya manosining alomati shuki gapning boshi cho'zilishni ehtimol qilishi kerak ikkita sharti bor ekanda o'ya manosi bo'lishi uchun gapni boshi qanchadir muddat cho'zilishi mumkin bo'lgan narsa bo'lishi kerak masalan e'tibor qiling sirtu yurish cho'ziladigan fe'lda yoki bo'lmasam xorajat chiqish bu ham cho'ziladigan narsa yoki bo'lmasam yugurish bu ham cho'ziladigan narsada ya'ni qanchadir g'oyagacha cho'zilishi mumkin yurasiz yugurasiz o'qiysiz kulasiz yig'laysiz qanchadir g'oyagacha bular hammasi ya'ni cho'zilishda ehtimol qiladigan fe'llar bular va an yasluhal akhiru dalalatan ala al intihai dalalatan Bunakam. Ha. Bu birinchi sharti bo'lsa, ikkinchi sharti gapning oxiri tugashga dalolat qiladigan bo'lsin. Ya'ni boshlanishi cho'zilishga salohiyatli bo'lishi shart bo'lsa, tugashi tugashga salohiyatli bo'lishi shart. Ya'ni bu ish davom etib, mana shu joyga tugashga salohiyatli bo'lsin deyaptilar-da. Ya'ni gapning boshiga g'oya bo'lishga layoqatli bo'lsin. Gapning boshi mug'oyalikka salohiyatli bo'lsa, gapning oxiri g'oyalikka salohiyatli bo'lsin deyaptilar. To'g'rimi? Kassayri, masalan, yurish olaylik, bu yahtamilul imtidada, cho'zilishda ehtimol qiladi. Cho'zilishi mumkin. Yurib bilan to'xtab qolmaydi odam. To'xtab qolishi ham mumkin, lekin cho'zilish ehtimoli bor. İlâ muddatin medîdetin. Uzak müddet çözülüşü mümkün. وَالدُّخُولُ يَصْلُحُ لِلْاِنْتِهَاءِ اِلَيْهِ Yani bitti cayge kiriş ise yürüyüşünü tügeşige salahiyatlı. Yani adam yürüyüşü mümkün, yürüyüşünü tügeşige sebep kiriş buluşu mümkün diye diyorlar. Yani bir cayge kiriş, ya ki bir cayge yetiş, ya ki nemanıdır kiriş, ana bu yürüyüşünü tohtaşige sebep buluşu mümkün de. Demak, bir joyga kirish nimaga salohiyatli? G'oya bo'lishga, ya'ni bir nimani mana shu joyga kelib tugashiga, tugashiga salohiyatli. Demak, bu yerda yurdim to kirguncha degan jumlada nima ma'no bor? G'oya ma'nosi bor. Qayerdan bilyapmiz uni? Alomati nima desa, yurish cho'zilishga salohiyatli narsa, kirish esa o'sha cho'ziladigan narsani tugashiga salohiyatli narsa. وَهَكَذَا خُرُوجُ النِّسَاءِ جُمْلَةٌ يَصْلُحُ أَنْ يَمْتَدَّ إِلَى خُرُوجِهِنَّ Xuddi shuningdek, mana bu endi bu tepadagi gapimiz ila ma'nosi bor hattagi misol. Endi ba'zida ila ma'nosi bo'lmasa ham unda nima bo'ladi dedik, g'oya bo'ladi dedik. Bunga misol xotinlar chiqdi, hatto hind ham degan jumla bo'ldi. Bu yerda ham g'oya ma'nosi bor. Nimaga? Chunki xotinlarning chiqishi degani salohiyatlidir. Cho'zilishga ya'ni xotinlarda chiqishi davomli bo'lishi mumkin to qachongacha hech chiqquncha davomli bo'lishga salohiyatli ish li'annaha takunu a'la minhunna nimaga xotinlarda chiqishi aynan hindni chiqishigacha davom etishi mumkin chunki u hind xotinlarning ichida eng darajasi oliy bo'lgan xotin bo'lishi mumkin aw xodimatan lahunna nimaga xotinlarda chiqishi to hindni chiqishiga davom etishi mumkin Çünkü Hint o hatırlarda hemmesini hadımı buluşu mümkün. Yani en yukarısı ya ki en pası buluşu mümkün. Şimdi en yukarılığı için gaye buluşu salahiyatlı. En pastaki adam bugünlüğü için hem gaye buluşu salahiyatlı. Bunların çıkışı, onun çıkışı geçe buluşu salahiyatlı. Hint'in çıkışı ise bunların çıkışı gaye buluşu salahiyatlı. Ya'ni odam aytadi endi, hamma chiqdi, hatto falonchi ham deydi. Hatto falonchi ham degan maqsad
bularning chiqishi uni chiqishiga g'oya. Chunki chiqish kerak bo'lgan odamlarning ichida oxiri shu bizning nazarimizda. Chiqish kerak bo'lgan odamlarning ichida oxiri shu nimaga desa, bu eng yuqori darajadagi odam. Chiqish kerak bo'lgan odamlarning eng bosh eng oxiri shu nimaga? Bu chiqish kerak bo'lgan odamlarning ichida eng past darajadagi shu. Masalan, hamma 5 oldi falonchi ham desam, falonchi hamni nimaga aytaman, oxiriga nimaga qo'yaman desa, chunki 5 olishi mumkin bo'lgan odamlarning ichida eng past darajada shu turadi. Lekin bu ham 5 oldi degan ma'noda aytaman. Demak, bu odamning 5 bo'lishi bu odamlarning 5 olishiga g'oya bo'lishi mumkin. Va huwa yasluhu lil intihai ilayhi. Demak, bu hindning chiqishi xotinlarning chiqishini yakunlanishiga salohiyatli. Ularning chiqishi buni chiqishigacha davom etishi mumkin. Buni chiqishi ularning chiqishini yakuni bo'lishi mumkin. Yakuni bo'lishi shart demayaptilar. O'rtada chiqishi ham mumkin, oxirida chiqishi ham mumkin, boshida chiqishi ham mumkin. Lekin biz uchun nima kerak desa, salohiyatli bo'lishi kerak. فَإِنْ وُجِدَ الشَّرْطَانِ مَعًا تَكُونُ حَتَّى لِلْغَايَةِ فِي الْفِعْلِ. Xo'p, mana shu ikkala shartimiz ham topilsa, ya'ni jumlani boshini cho'zilishga salohiyatli bo'lishi, jumlani oxirini esa yakun bo'lishga salohiyatli bo'lishi ikkita shart. Ikkala shart ham topilsa, hatto fe'lga kirgan hatto g'oya uchun bo'ladi. Xo'p. Bu birinchi holat. Ya'ni fe'lga kirgan hatto g'oya uchun bo'ladi qachon? G'oya ma'nosi chiqsa. G'oya ma'nosi qachon chiqadi? Bu cho'zilishga salohiyatli bo'lsa, hattadan keyingi narsa tugashga salohiyatli bo'lsa. Doim ham shunaqa bo'lmasa-ki. Fa illam tastaqim falil mujazati. Agar bu ikkala shart topilmasa yoki bitta shart topilmasa yoki shunaqa ekan. Ikkala shart topilishi shart. Bittasi bo'lmasa ham bo'lmaydi. Ikkalasi ham umuman topilmay qolishi mumkin yoki bittasi topilib, ikkinchisi topilmay qolishi mumkin. Bunaqa holatlarda hatto mujozat uchun bo'ladi. Mujozat uchun degani o'sha sababiyat uchun. Bi ma'na lamikay, lomukay ma'nosida. Ya'ni uchun ma'nosini beradi. Ay fa in aduma shartan jami'an, ya'ni ikkala shart ham yo'q bo'lsa, aw ahaduhuma yoki bittasi yo'q bo'lsa, fatakunu hina izin bi ma'na lamikay. Bu yerdagi hattaning ma'nosi lomukay ma'nosida bo'ladi. Ya'ni li ajli sababiyat. Sababiyatni bayon qilish uchun zikr qilingan hatta bo'ladi. Fayakunu al-awwalu sababan was-sani musabbab. Shunda hattadan oldingi narsa sabab bo'lsa, hattadan keyingi narsa esa musabbab bo'ladi. Nimaga? Lil munosabati baynal g'oyati wal mujazati. Endi aytdik, tepada munosabat bo'lishi kerak-ku haqiqat bilan majoz orasida. Bu yerda hattani sababiyat ma'nosiga aloqasi bormi? Desa, sababiyat ma'nosiga aloqasi bor. Nimaga? G'oya bilan sababiyat ma'nosining orasida munosabat bor. Qanaqa munosabat? Li'annal fi'la yantahi bi wujudil jaza. Fe'l jazo vujudga kelganda to'xtaydi. Ya'ni fe'lni shart deb oladigan bo'lsak, uni jazosi bo'lsa, jazo vujudga kelganda nima to'xtaydi? Shart fe'l tugaydi. Xo'p, shuningdek deyaptilar, yantahil mug'oya bi wujudil g'oya. G'oya vujudga kelganda mug'oya ham tugaydi. Masalan, mana shu eshikka kirguncha yurdim, eshikdan kirib kelguncha yurdim desiz, kirib kelgandan keyin yurish tugaydi-da. Diplom olish uchun o'qidim desiz, bu yerda o'sha diplom olish jazoda, o'qish esa fe'l. O'qidim degan fe'lingiz. Diplom olish uchun esa bu jazo bo'lyapti. Xo'p, jazo vujudga kelganda nima to'xtaydi? Fe'l to'xtaydi. Ya'ni siz diplom oldingiz, endi o'qish to'xtaydi. Mug'oya ham to'xtaydi, g'oya vujudga kelganda. Demak,
g'oyani vujudga kelganda mug'oyani to'xtashi jazoni vujudga kelganda fe'lni to'xtashiga o'xshaydi. Ikkalasining orasida aloqasi bor. O'shaning uchun shunday o'rinlarda hattani sababiyat ma'nosida deyishimiz mumkin deydilar. Tushunarli? Fa in ta'azzara hadha ju'ilat musta'aratan lil 'atfil mahdi. Hozir misol keltiradi hammasiga. Hozir shu joygacha keltirilgan misollarning birortasi fiqhiy misol emas. Fiqhga tushadigan misol keltiradi. Ila ma'nosidagi hattaga, sababiyat ma'nosidagi hattaga faqat atf harfi ma'nosida bo'lgan hattaga 3 ta misol keltiradi. Shu misollarda ajratib olamiz. Xo'p, agar sababiyat ma'nosini ham qilishni iloji bo'lmasa, ju'ilat musta'aratan lil atfil mahdi. Faqat atf uchun istiora qilingan hatta bo'lib qoladi. Ya'ni atf uni qanaqa ma'nosi edi? Majoziy ma'nosi. Faqat shu ma'nosi bo'ladi xolos. G'oya ham qolmaydi unda. Sababiyat ma'nosi ham bo'lmaydi. Va batala ma'nal g'oya, undan g'oya ma'nosi botil bo'ladi. Ya'ni shunday holatlar bo'lar ekanki, undan g'oya ma'nosi yo'qolib ham qolar ekan. Lekin ismga kirganda nima bo'lgan edi? Ismga kirganda g'oya ma'nosini yo'qotmagan edi. Ham atf ma'nosida ham g'oya ma'nosida bo'lgan edi. Lekin fe'lga kirganda doim ham unaqa bo'lmas ekan. Shunday o'rinlar borki, uni g'oya ma'nosi yo'qolib ketadi. Ay in ta'azzarat as-sababiyyatu aydan takunu hayna idin lil 'atfil mahdi majazan. Sababiyat ham uzrli bo'lsa, endi bu yerda hattaning ma'nosi faqat atf uchun bo'ladi xolos. Atf uchun bo'lishi majoz, haqiqat emas. Wala yura'a hayna idin ma'nal g'oya aslan. Bunday o'rinda, ya'ni atf uchun bo'lganda uni nimasi g'oya ma'nosi rioya qilinmaydi. Va hadihi isti'aratun ixtara'aha al-fuqaha'u. Bu isti'ora, ya'ni hattani faqat atf uchun bo'lish isti'orasi faqihlar ixtiro qilgan, faqihlar kashf qilgan isti'oradir. Faqihlar kashf qilgan degani wala nazir laha fil kalam al-arab. Arablarda buni misoli yo'q. Ya'ni arablar bunaqa isti'ora qilmagan deyapti. Bu istioradan faqat kim foydalangan? Faqihlar foydalangan deyapti. Pastda e'tiroz qilib ketibdi. Endi arablarni ishlatmagan narsasini qana qilib faqihlar ishlatadi-yu, faqihlarning gapi qana qilib arablarning gapidan ustun bo'lib ketadi. Degan gapni aytgan odamga javob ham berib ketibdilar. Bu yerda arablar ishlatmagan degan gapni unchalik yoqlamaymiz. Bu nimani? Atf faqat atf ma'nosida Imom Muhammad Ziyodat kitobida ishlatganlar. Imom Muhammadni arablar ishlatdi deyishimiz uchun Imom Muhammadni gapi kifoya qiladi deyaptilar. Imom Muhammad, Imom Muhammad. Arab tilini o'zi arab bo'lib turib, arab tilini mukammal o'rgangan odamlardan bittasi ekanda. Lekin Imom Muhammad o'zlarining Ziyodat kitobida bu hattani atf ma'nosida ishlatgan ekanlar. O'shaning uchun birorta arab tilini birorta kitobida, birorta shoirda yoki qaysidir kitobida yoki so'zida buni hattani atf ma'nosida ishlatilganligini topa olmas ekan, bitta Imom Muhammadni o'zini gapi ham yetadi. O'sha hattani atf ma'nosida ishlatilganligiga deyaptilar-da. Ya'ni mimman yu'xozu minhul lug'a. Imom Muhammad mimman yu'xozu minhul lug'a. U kishidan lug'at olinadi. Ya'ni lug'at ekanlikka Imom Muhammadda aytgan gapi ham kifoya qilar ekan. Undan tashqari aytayaptilar. Qadim faqihlar bor-u, avvalgi faqihlar arablardan ko'ra arab tilini yaxshi bilgan deyapti. Arablardan ko'ra faqihlar arab tilini yaxshi bilgan. Nimaga desa, ular arab tilini lafzlarni qalbidan sug'urib olgan deyapti. Ya'ni lafzlarni zohiridan ular ma'no olmagan. Lafzlarni qalbidan ma'noni sug'urib olgan. Ya'ni ular lafzlarni ich-ichigacha kirib olgan faqihlar. O'shaning uchun deyapti. Kerak bo'lsa, sizning gapingiz noo'rin. Qana qilib arablar turganda, arablar ishlatmaganda faqihlar ixtiro qilgan, faqihlar olgan gapni olamiz deyapsiz. Mas, aslida teskarisi.
Araplarda itibarı yok, fakihlerde itibarı var diye. Ne gerek ise, Arap dilini mükemmel biliş noktayı nazarda, Araplardan göre fakihler üstün türü. Demek bir yerde bu fakihler ihtira kıyan degeni, bu Arap dili düşmese gen degenimiz. Arap dili de var, lakin Araplar işletmeseyim. Bu var mı? Özbek dilinde kaçı sözler var, biz işletmeyemiz. İşletmeydi degeni yok degenimiz de. Sonra zekara ansilete kullin mine selasete mine fikhi. Hani, hatta üçeli halatını ayıtıp öttüler. Üçeli halatıgi hem fikhten misal keltirişi öttüler. Üçelisi gen bitti bittiden misal barakin. Fakale, ayıttılar ki, ve ala hâde mesailu ziyadati. Çünkü göre, yani şu hüküm çıkadigen, şu çıkın hüküm çıkışıge maskeledigen misallar ziyadat kitabıdaki gen. Yani ala hâdihil kuva'idis selâsatil emsilatil mezgûra fi ziyade ke in lem adribke hattâ tasîhe fe abdi hurrun. Bunge ziyadat kitabıda zikir kılıngan birinci misal kuyudegiçe. İllem adribke hatta tasihe fe abdi hurrun. Eğer men seni urmasam ta kıçkır gününce kulum hur bosun diye. Kıçkır gününce urmasam kulum hur bosun. Bu birinci misalegi. Yani ile manasdaki hem gaye manasını saklap koyan hatta ki misal. Gaye alamatını mıydı? Hattadan aldığın inarsa çözülüşü salahiyatlı olsun. Hattadan ki ingin arsa ise tügeşke salahiyatlı olsun. Bir de şu salahiyat barakin. Yani uruş çözülüşü salahiyatlı. Uruş ne? Ana bu kışkırış ise uruş ne tügeşke salahiyatlı. Demek ki aynen kışkırgen de uruş tügeş mümkün. Ya rahmi kip gitedi. Ya ki bu mesela bu adam maksadını üstünden çıkadı. Yani bu adam maksadını neydi? Bu adamı yığlatışıydı. Ya ki bu adamı kıçkırtırışıydı. Maksadı hemen yaşattı aynen. Demek kıçkırış uruşunu tügeşige salahiyatlı. O şey şart toplu geldik için birdeki hattanı ila manasındaki hatta divaytanız. Haza misalun ilgayet illati bimana ila. Bu ila manasındaki gaye ekelliğe misal. فَإِنَّ ضَرْبَ الْمُخَاطَبْ اَمْرٌ يَسْلُحُ اَنْ يَكُونَ مُمْتَدًا. Çünkü mukatabını uğruş çözülüşke salahiyatlı iştir. Yani çözülse buladigen iş. İle as-siyah kaçan geçe bu adamın kıçkır günüçe çözülüşke salahiyatlı bugün iş. وَالسِّيَاحُ يَسْلُحُ اِنْتِهَاً لَهُ. Kıçkırış ise uğruşunu tügeşige salahiyatlı. Demek ki لِهَيْجَانِ الرَّحْمَةِ اَوْ لِحُدُوسِ الْخَوْفِ مِنْ اَحَدٍ. Ne için uruştan tohtaydı bu adam kışkırgendi? Birinci sebep rahmi kip geçişi mümkün. İkinci sebep bitti adamdan korkup geçişi mümkün. Yani ağzı bunu katta olursam ikinci adam kip kasana mı böyle deyip korkup tohtatışı mümkün. Kışkırgendi kimdir kilette? فَاِنَّ تَرْكَ الضَّرْبِ فَاِنْ تَرَكَ فَاِنْ تَرَكَ الضَّرْبَ قَبْلَ السِّيَاحِ اَوْ لَمْ يَضْرِبْ أَصْلًا يَحْنَسُ. Bu adam kaçan hanısı buladı? Bu adam kışkırmasından durup uruştu tohtatı koysa ya ki bu mesela umuma urmasa hanısı buladı. Şimdi urup koysa bu oldu kasamın üstünden çıkmasa kendi. Kaçan kasamın üstünden çıkadı? Kışkır günce uruş gerek. Kışkır günce uruş gerek. Eğer kışkırmasından aldın uruştan tohtap olsa hanıs bula. Umuma urmasayam hanıs bula. Ullas bu adam uruş gerek. Uruş da özü yeterli emas. Kaçan geç uruş gerek. Kışkırgünce bu adam bakırgünce uruş gerek. Şunda o adam kasamını sözden çıkkan bula. Ve illem atike hatta tuğaddiyani fe abdi hurrun. Hâza misalun lil mucazat. Şimdi ikinci misal götü yaptılar. Eğer men nonushta qilib berishing uchun seni oldinga kelmasam qulim hurdir. Yani bu jumlaning ma'nosi shunaqa. Ya'ni hatta ishlatilyapti. Hattadan oldingi narsa hattadan keyingi narsaga jazo bo'lyapti.
Ya'ni yo'q, hattadan keyingi narsa hattadan oldingi narsaga jazo bo'lyapti. Jazo degani mukofot bo'lyapti. Bu yerda g'oya ma'nosi chiqmaydi. G'oya ma'nosi chiqmaydi. Lekin jazo ma'nosi chiqadi. Aytib o'tdikki, g'oya ma'nosi iloji bo'lsa, ila ma'nosida qilinadi. G'oya ma'nosi chiqmasa, mujozot, ya'ni jazo ma'nosida qilinadi. İkalasini ham iloji bo'lmasa, faqat atf ma'nosida qilinadi dedik. İkinci misolga o'tyaptilar. Bu yerda g'oya ma'nosida, ya'ni ila ma'nosida qilishni iloji yo'q-u, lekin jazo ma'nosida qilishni iloji bor ekan. Ya'ni jumlaning ma'nosi, agar sen menga nonushta qilib berishing uchun seni oldinga kelmasam, qulim hur bo'lsin, deyapti. Uchun degan ma'noni berishni iloji bor-da bu yerda. Nimaga g'oya qilib bo'lmaydi? G'oya qilib bo'lmasligining sababi sababi shuki, birinchidan kelish bor-u, kelish cho'ziladigan ish emas. O'shaning uchun nimada o'tuvdiga yo'q, alomatul g'oyada ham, yo'q, undan oldingi mavzularda nima Zayd kelgan kuni xursand degan vaqtda taqaddama fe'li keluvdi-yu, o'sha ata fe'lini ishlatgan bo'lsa ham kelishdi g'oyir mumtad fe'llari qatoriga qo'shuv deydi. Bu kelish mumtadmi yoki g'oyir mumtadmi o'zi bir ixtilofli masala ekan. Bu yerda mumtad deyishimiz ham mumtad emas deyishimiz ham mumkin. Nimaga desa, atani ikkita ma'nosi bor ekan. Bittasi yetib kelish, vasola. Bu yetib kelish bu cho'ziladigan ish emas. Yetib keladi, yetib kelganini xabardor bo'lamiz, bo'ldi, tugaydi. Lekin haligi zahaba yurib, yurib borish ma'nosida bo'lsa, ya'ni harakatlanish ma'nosida bo'lsa, bu cho'ziladigan. Xo'p. Agar bitta jihatini olsak, bu cho'ziladigan fe'l bo'lmaydi. Ikkinchi jihatini olsak, ata cho'ziladigan bo'ladi. Xo'p. Bu g'oya ma'nosi to'g'ri chiqish uchun ikkita shart bor deb aytuvdik. Birinchi shart bu cho'zilishga salohiyatli bo'lsin. Ikkinchisi hattadan keyingi jumla tugashga salohiyatli bo'lsin. Xo'p, bitta ehtimolni olsak, bitta shart topilmaydi. Ya'ni atani cho'ziluvchi fe'l ekanligi yo'q. Demak, ikkinchi shart bormi yo'qmi bizga ahamiyati yo'qdi. Nimaga? Chunki bitta shartni yo'qolishi ham g'oya ma'nosini yo'qotadi. Nimaga? Chunki bitta qilga ko'ra ata fe'lini nima ma'nosi yo'q? Cho'ziluvchilik ma'nosi yo'q. Xo'p, ikkinchi qilga ko'ra uni nima ma'nosi bor ekan? Cho'zilish ma'nosi bor ekan. Qaysi ma'noda? O'sha harakatlanish, yurish ma'nosida bo'lsa, cho'zilish ma'nosi bor-u, lekin ata fe'lining cho'zilish ma'nosi bo'lsa ham, ana bu nonushta qilishdi, u cho'zilishdi nihoyasi bo'lishga salohiyati yo'q, deyapti. Ya'ni uni cho'zilishga salohiyati bor-u, buni nihoyalikka salohiyati yo'q, deyapti. Nimaga desa, odamni harakatlanib borishini tugashiga bu odamni nonushta qilib berishi yakun bo'lishga yaramaydi. Nimaga desa, naborot odamni nonushta qilib berishi qayta-qayta kelishga chaqiradi odam. Ya'ni bu odamni kelishini tugashiga emas. To'g'rimi? O'shani tushuntiradilar hozir. Nima uchun g'oya ma'nosi mumkin emas? Yo ikkita shart topilmaganligi uchun, yo bitta shart topilmaganligi uchun. G'oya ma'nosi chiqmasligi uchun bitta shart topilmasligi ham o'zi bizga yetarli. Xo'p, haza misalul lil mujazat. Bu mujozat uchun misol. Ya'ni hattadan keyingi jumla jazo uchun, ya'ni mukofot uchun. Li'annal ityana va insoha lil imtidadi bi hudusil amsali, lakinna at-taqdiyata la tasluhu intihaan lahu. Bu yerda shorih mulla jivon rahimahulloh o'sha ata fe'lini cho'ziluvchi deganlarni qatoridan. O'shaning uchun faqat cho'ziluvchi ekanligini aytib ketadi xolos. Chunki bu yerda kelish fe'li garchi cho'zilishga salohiyatli bo'lsa ham, ya'ni uni cho'ziladigan fe'l ekanligini e'tiborga olsak ham, qachon cho'ziluvchi fe'l bo'ladi? Bi hudusil amsal. Shu harakatlarning yangi-yangi paydo bo'lishi bilan. Masalan, kelish haligi oxiri yetib kelish e'tibordan cho'ziluvchi emas. Lekin harakatlarda yangi-yangi paydo bo'lishi, masalan,
bugün yuradı, ertaga yuradı, oxiri yetib boradi. Shunaqa e'tibordan olsak, bu nimaga salohiyatli? Cho'zilishga salohiyatli. Lekin taqdiya, ya'ni nonushta qilib berish esa la tasluhu intihaan lahu. Ana bu yetib kelishdi, nihoyasi bo'lishga salohiyatli emas. Masalan, olim bo'lish uchun o'qidim. Birovlar foydalanish uchun kitob yozdim. Yoki birovlar yeyish uchun ekin ekdim. Ya'ni sizni qilgan ishingizga haligi ishlar, zikr qilingan ishlar nihoya bo'lishga salohiyatli. Lekin nonushta qilib berish ishi, yetib kelish ishini yakuni bo'lishga salohiyatli emas. Nimaga? Li'annaha ihsanun. Chunki nonushta qilib berish bitta odamda ihson hisoblanadi. Va huwa da'in li ziyadati al-ityan. Bu yetib kelishdi. Haligi odamning kelishini to'xtatuvchi ish emas. Haligi odamning qayta-qayta kelishiga sabab bo'luvchi ish. Ha? Va huwa da'in li ziyadati al-ityan deyaptilar-da. Bu nonushta qilib berish, bu ihson haligi odamning kelishini ziyoda bo'lishiga sabab. Lantaha, mana shu sal boshqacharoq tushmaganmi? Sizlarda nima deganman? Ha? La tanha. La tanha? Tanha debdim. Birinchi nun, keyin temi? Yo, birinchi te, keyin nun. Birinchi te, keyin nun. Bizda? Birinchisida na, keyin t degan. Xullas bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsasi men nima deb? Muntaha degan chiqadi. Muntaha? O'shunaqa desa chiqadi. Aytmoqchi bo'lgani bu nonushta qilib berish kelishdi, ziyoda bo'lishiga sabab, tugashiga emas demoqchida. La muntaha desak tushar ekan. Ya'ni bu kelish ishi qayta-qayta nonushta qilib berish ishi qayta-qayta kelishga sabab bo'ladi-yu, lekin kelish ishi yakunlanmaydi. Nima tufayli? Nonushta qilib berish tufayli yakunlanmaydi. Xo'p, demak, yo ikkalasi ham salohiyatli emas, yo bittasi salohiyatli emas. Falam yasluh hamluhu alal g'oya. Shunday ekan, buni g'oya ma'nosiga haml qilib bo'lmaydi. Ya'ni bu yerdagi hattani g'oya ma'nosida deb ayta olmaymiz. Ya'ni nonushta qilib berguningcha kelaman, keyin kelmayman desa bo'lmaydi. Chunki agar bu yakunga salohiyatli bo'lganda, masalan, sen meni yaxshi kutib olgan olar ekansan, doim kelaman. Undan keyin kelmayman. Agar yomon kutib olish boshlansa degan ma'noda gap tuzilsa boshqa, lekin unaqa bo'lmayapti. Demak, o'sha nonushta qilib berish bu odamning qayta-qayta kelishini tugatuvchi ish emas. Balki yana yangi-yangi kelishni paydo qiluvchi ishdi. O'shaning uchun yakun bo'lishga salohiyatli bo'lmayapti. Biz buni g'oya ma'nosida emas deb aytamiz. Xo'p. Fatakunu bima'na lamikay. Shunday ekan, bu yerdagi hatto lomikay ma'nosida bo'ladi. Ya'ni o'sha jazo ma'nosini beradigan, ya'ni men kelaman. Nima uchun kelaman? Sen menga nonushta qilib berishing uchun kelaman. Agar sen menga nonushta qilib berishing uchun kelmasam, qulim hur bo'lsin, deyapti. Demak, bu odam qasamni ichishi, u odamni nonushta qilib berish emas. Bu odam nimaga qasam ichyapti? Kelishga qasam ichayotgan bo'ladi. Kelgandan keyin u nonushta qilib beradimi, qilib bermaydimi, uning ishi. Ha? Bu odam qachon qasamini ustidan chiqadi? Bu odam nonushta qilib berishi uchun kelsa bo'ldi, qasamini ustidan chiqadi. Kelsa-yu bu odam nonushta qilib bermasa, qasam buzilmaydi. Chunki bu odam nonushta qilib berishi uchun keldi. Lekin nonushtani u qilib bermadi. Yoki bo'lmasam kelmadi. Qasam buziladi. Xo'p, keldi-yu bu odam nonushta qilib bermadi. Nima bo'ladi desa, qasamni ustidan chiqadi. Xo'p, nimaga desa, bu odam ham kelishga, ham bu odamni nonushta qilib berishga qasam ichgani yo'q. Nonushta qilib berish yoki qilib bermaslik uning ishi. O'shaning uchun bu yerdagi hattani mujozot uchun, jazo uchun deb oldik, ya'ni mukofot uchun. Kelaman sababi nima mukofot olish uchun? Nonushta mukofotini olish uchun. Masalan, birinchi o'rinda olish uchun musobaqaga qatnashdim desak, qatnashdim-u
qatnashdimu o'rinda ololmadim. Jazo nima? Ya'ni mukofotni ola olmadim. Nima bo'ladi? Qatnashaman degan va'damni ustidan chiqqan bo'lamanda. To'g'rimi shu ma'noda? Ay illam atika likay tug'addi, ya'ni bu jumlaning ma'nosi sen menga nonushta qilib berishing uchun kelmasam degan ma'noda bo'ladi. Fa'inatahu va lam yug'addihi lam yahnas. Endi bu odam keldi-yu, narigi odam nonushta qilib bermasa xonis bo'lmaydi. Chunki bu odam qasamini ustidan chiqdi. Chunki qasamni nima uchun ichgan edi? Kelish uchun ichgan edi. Nonushta qilib berish esa narigi odam deshi u. Li'annahu atahu lit-taqdiya. Nimaga xonis bo'lmaydi? Chunki bu odam nonushta qilib berish uchun keldi. Va taqdiyatu fi'lul muxotob. Nonushta qilib berish esa uning ishi emas. Kimning ishi? Muxotobning ishi. Chunki jazo odam o'zini o'zi jazolamaydi, ya'ni o'zini o'zi mukofotlamaydi. Mukofot kim tomonidan bo'ladi? Boshqa odam tomonidan bo'ladi. O'zim o'zimga ovqat olib berish uchun demaydi-da. To'g'rimi? Sen menga ovqat olib berish uchun kelmasan, berishing uchun kelmasan degan ma'noda ekan bu. Muxotobni ishi u nonushta qilib berish, la ixtiyori fihi lil mutakallim. Bu borada mutakallimning ixtiyori yo'q. O'shaning uchun o'zining ixtiyorida bo'lgan ishni bajardi. Nima qildi? Keldi. Nonushtani esa haligi muxotob qilmadi. Xo'p, demak, bu yerda mujozot ma'nosini iloji borligi uchun bu yerdagi hattani mujozot ma'nosida dedik. G'oya ma'nosini iloji bo'lmasa, mujozot ma'nosida deymiz. Endi ikkalasini ham iloji bo'lmasa nima bo'ladi? Esa endi 3-chi yo'lga o'tiradi. 3-chi yo'l nima edi? Faqat atf ma'nosida bo'ladi deydilar va unga misol keltiryapti. Va illam atika hatta ataghadda indaka fa abdi hurrun. Agar seni oldingga kelmasam, hatta ataghadda kelib seni oldingda ovqatlanmasam, ataghaddada nonushta qilmasam, qulim hur bo'lsin. Mana bu joyda e'tibor qiling. G'oya ma'nosida ham qilib bo'lmas ekan. Xo'p. Mujozot ma'nosida ham qilib bo'lmas ekan. Iloji yo'q, atf ma'nosida qilamiz deyaptilar. Xo'p, g'oya ma'nosida qilib bo'lmasligini sababi tushunarli. Yo kelish salohiyatli emas cho'zilishga, yoki bo'lmasam nonushta qilib berish esa yakunga salohiyatli emas. Yoki ikkalasi ham salohiyatli emas desak bo'ladi. Ya'ni chunki bir qiyilga ko'ra kelishni cho'ziladigan fe'l emas dedik. Xo'p, cho'ziladigan fe'l bo'lgan taqdirda ham nonushta qilib berish nimaga yakun emas? Bir odamni kelishiga yakun emas. Xo'p, g'oya ma'nosi mumkin emas ekan. Endi mujozot ma'nosichi desa, mujozot ma'nosi ham mumkin emas. Nimaga desa, tepada nonushta qilib berishni nisbati kimga berilgan edi? Muxotobga berilgan edi. Bu yerdachi? Ataghadda. O'ziga berilyapti. Nimaga mujozot ma'nosida deya olmaymiz desa, odam o'ziga o'zi mukofot bermaydi-da. Birov berishi mumkin-ku, lekin o'ziga o'zi mukofot bermaydi. Sen menga nonushta qilib berishing uchun desek, buni mukofot deyish mumkin. O'zim nonushta qilishim uchun buni mukofot deya olmaymiz-da. Ya'ni jazo deya olmaymiz. Jazo ma'nosini ham iloji bo'lmaganligi uchun bu yerda atf ma'nosidagi hatta deymiz. Bu degani kelmasam, nonushta qilmasam qulim hur bo'lsin demoqchida. Kelmasam va xuddi va'ni qo'yib aytsak shunaqa. Yoki fon qo'yib aytish ham mumkin. Kelmasam keliboq nonushta qilmasam deganida bu. Kelmasam keliboq nonushta qilmasam ikkita manfiy bor bu yerda. Kelmasam va keliboq nonushta qilmasam qulim hur bo'lsin degan ma'noda bo'ladi. Xo'p, jazo ma'nosida iloji bo'lmaganligi uchun atf ma'nosida deyapmiz buni. Xo'p, shunda ataghadda fe'li manfiy hozir ikkita ehtimol bor. Manfiyga atf qilindimi yoki nafiyga atf qilindimi degan savol bor ekan. Manfiyga atf qilinish bilan nafiyga atf qilinishning farqi bor ekan. Biz hozirgi bergan ma'noimiz manfiyga atf qilinyapti. Nafiyga emas. Manfiy degani lam atika bu
Nafi. Atike ise manfi. Yani biz ataqaddana nimaga atf qilyapmiz desa, atike atikani o'ziga atf qilyapmiz. O'shuning uchun lom o'zini ta'sirini ham atikega o'tkazyapti, ham nimaga? Ataqoddaga o'tkazyapti. Ya'ni o'shuning uchun nafi ma'nosi ham ataqoddaga ta'sirini o'tkazadi, ham atikega ta'sirini o'tkazadi. Chunki ma'no berayotganda nima dedik? Kelmasam, nonushta qilmasam. Lam demek ta'sirini nimaga ham o'tkazyapti? Ataqoddaga ham o'tkazyapti. Buni nimaga atf qilish deyiladi desa, buni manfiyga atf qilish deyiladi. Nafiyga emas. Agar nafiyga atf qilsak nima bo'ladi? Kelmasam, nonushta qilsam bo'lib qoladi-da. Kelmasam, nonushta qilsam. Bu odam ikkita nafiyga qasam ichyapti. Kelmasam va nonushta qilmasam deyapti. O'shaning uchun bu odam qachon xonis bo'ladi? Kelmasa xonis bo'ladi birinchi. Xo'p, keldi-yu nonushta qilmadi. Unda ham xonis bo'ladi. Keldi-yu birozdan keyin nonushta qildi. Unda ham xonis bo'ladi agar bu yerdagi hattani fo ma'nosidagi atf desek. Xo'p, agar vav ma'nosidagi atf desek, birozdan keyin nonushta qilsa xonis bo'lmaydi. Hozir qaysi ma'nodagi atf harfi ekanligini ham aytib ketadi. Hozir asosiysi tushunishimiz kerak bo'lgani g'oya ma'nosi chiqmasligini tushunsak va mujozat ma'nosini chiqmasligini tushunsak bo'ldi. G'oya ma'nosini chiqmasligi g'oyaning g'oya uchun qo'yilgan ikkita shart topilmadi. Imtidodga salohiyatlilik, intihoga salohiyatlilik yo'q bu ikkalasi yoki bittasi yo'q. Xo'p, mujozat ma'nosi topilmadi. Nimaga desa, mujozat boshqa odam tomonidan bo'ladi. Odam o'ziga o'zi mukofot bermaydi. Mujozat ma'nosi ham yo'q. O'shaning uchun buni atf ma'nosida deymiz. Atf bo'lganda ham nimaga atf? Nafiyga emas, manfiyga atf deb javob qilamiz. Haza misalun lil atfil mahdi. Bu faqat atf uchun bo'lgan hattoga misol. Li adami istiqomatil mujozat. Bu yerda mujozat ma'nosi ham to'g'ri chiqmaganligi uchun buni atf ma'nosida deyapmiz. Fa inna at-taghdiyata fi hadha al-mithal fi'lul mutakallimi. Chunki bu misoldagi nonushta qilib berish ishi mutakallimning fe'li. Kal ityani huddi kelish mutakallimning ishi bo'lganidek. Kelishni mutakallim bajarardi. Bu yerda nonushta qilib berishni ham mutakallim bajaradigan bo'lyapti. Wal insanu la yujazi nafsahu fil adati. Inson o'zini odatda o'zini o'zi mukofotlamaydi. Ya'ni mukofotni birovdan bo'lishini kutadi-yu, lekin o'ziga o'zi mukofot bermaydi. Masalan, odatda deyapti, endi bo'lishi mumkin. Masalan, bugun bir bet Qur'on yodlasam, o'zimga o'zim falon oshxonada ovqat sovg'a qilaman deyishim mumkin. Endi u odat emas-da. Nimaga desa, shu gapni qilib va'dani bergani bilan qanaqadir cho'ntagidan qanchadir rasxod chiqib ketayotganligidan xafa bo'ladi-da. Sof daromad bo'lsa, hech qanday xarajatsiz nima bo'lsa, foyda bo'lsa, u haqiqiy mukofot bo'ladi. Odam o'zini o'zi mukofotlaganda qanaqadir xarajat qilish kerak-da. O'shaning uchun odatda deyapti. Inson odatda o'zini o'zi mukofotlamaydi. Xo'p, mukofotlamagandan keyin bu yerdagi hattani mujozat ma'nosi ham to'g'ri chiqmaydi. Ya'ni men nonushta qilishim uchun kelmasam degan ma'no chiqmaydi-da. Nimaga? Kelishdan maqsading nima desa, o'zimga o'zim nonushta olib berish demaydi hech kim. Demak, mujozat ma'nosi chiqmaydi. Va li hadza qila, shuning uchun ham bir qilda aytilar ekanki, aslamtu kay udkhalal janna bi sig'atil majhul la bi sig'atil ma'lum. Aslamtu kay adkhalal jannatan yotlab olganmiz-a? Musulmon bo'lish uchun nima bo'ldim? Jannatga kirish uchun musulmon bo'ldim. O'shani ham o'zi aslida jannatga kiritilish uchun musulmon bo'ldim deb o'qish kerak deyishar ekan. Nimaga? Kay udkhalal jannati. Jannatga kirish nima? Mukofot u. Jazo u. Jazo. Ungacha qilinadigan ishchi musulmon bo'lish. Xo'p, musulmon bo'lish meni ishim, jazo esa jannatga kirish. U ishni kim qiladi? Alloh qiladi. Jannatga kirish ishini Alloh qiladi. O'shaning uchun bu jumla jazo deyapmizmi? Jannatga kirish ishini jazo deyapmizmi? Musulmon bo'lish ishini ungacha qilinadigan ish deyapmizmi? Fe'l deyapmiz.
Hop. Odatda odam o'zini o'zi mukofotlamas ekan. O'shaning uchun adxulal janna, jannatga kirib o'zimni o'zim mukofotlashim uchun emasda. Jannatga kiritilib Alloh meni mukofotlashi uchun men musulmon bo'ldim deb o'qish to'g'ri bo'ladi degan ekan. Ya'ni bu shunaqa o'qish shart demayapti. Kay adxulal jannati deb o'qish xato demayapti. Lekin mukofotni birov tomonidan ekanligini bildirib qo'yish uchun bu yerda kay udxulal janna desa to'g'ri bo'ladi degan ekan. Bu yerdagi kay aynan qanaqa kay? Mujozot kaydi, ya'ni jazo bo'ladigan kay. Nimaga? Chunki musulmonlikning jazosi mukofoti jannatga kirish, kiritilish. Hop. Ya'ni majhul qilib o'qish to'g'ri bo'ladi, ma'lum qilib o'qish emas. Fata'ayyana an tuj'ala musta'aratan lil atfi. Demak, bu yerda g'oya uchun emas ekan, mujozot uchun emas ekan. Faqat va faqat atf uchun isti'oraga olingani ma'lum bo'ladi. Ya'ni hatto faqat atf ma'nosida bo'ladi xolos bu yerda. Atf degani bog'lovchi. Ma'tufni ma'tufni alayhiga bog'lab beradi. Fakannahu qila. Shunda mutakallim mana bunday degan bo'ladi. In lam atika falam ataghadda indaka fa abdi hurrun. Kelmasam va kelib oq seni oldingda ovqatlanmasam, nonushta qilmasam qulim hur bo'lsin degan ma'noda bo'ladi. Xo'p, shunga ko'ra fa in lam yati kelmasa nima bo'ladi? Xonis bo'ladi. Aw atahu va lam yataghadda. Keldi-yu nonushta qilmadi. Unda ham xonis bo'ladi. Chunki ikkita fe'lni qasamini ichdi-da. Ham kelishdi, ham ovqatlanishdi qasamini ichdi. Keldi-yu ovqatlanmadi. Bunda ham xonis bo'ladi. Uchinchi holat bor. Aw atahu va taghadda mutarohiyan anil ityani. Keldi, ovqatlandi, lekin orasida mutarohiyan. Vaqt qo'yib, birozdan keyin ovqatlandi. Nima bo'ladi? Bunda ham xonis bo'ladi. Qachon qasamni ustidan chiqadi? Demak, kelsa va kelgandan keyinoq nonushta qilsa, keyin xonis bo'lmaydi. لأن الأقرب في هذه الاستعارة حرف الفاء. Chunki bu istioradagi hattani istiorasi uchun eng yaqin bo'lgan harf atf harfi bu fo harfi hisoblanadi. Fo harfi ma'tufun ma'tuf ma'tufun alaytan keyin bo'lish kerak. Shunga ko'ra ovqatlanish ana bu kelishdan keyin bo'lish kerak. Fa iza ju'ilat bi ma'nal fa la yastaqimu taraxi. Endi bu hattani fo ma'nosida qildikmi? Uni taroxiylik ma'nosi to'g'ri bo'lmaydi. Ya'ni hattoni taroxiylik ma'nosi emas, balki qanaqa ma'nosi bor edi? Ta'qib ma'nosi bor edi. Taroxiylik nima qaysi so'z deydi? Taroxiylik summa degan so'z deydi. Hop, bu yerda summa summani ham atf harfi deymiz, lekin hatto summadan ham ko'ra nimaga yaqin? Foga. Va qila kaunuha bi ma'na al-wawi ansab. Bir qilda aytilgan ekanki, bu hattani fo ma'nosidan ham ko'ra waw ma'nosida bo'lishi munosibroq degan ekan. Nimaga desa, bog'lovchilarda asosi nima? Waw. O'shaning uchun hattani bog'lovchi deyapmizmi? O'zi aslida bog'lovchi bo'lmagan narsani? Bog'lovchi bo'lmagan narsani bog'lovchi deyapmizmi? O'shaning uchun bog'lovchilarda asli nima bo'lsa, o'sha ma'noda bo'lishi kerak deydi. لأن المجوز للاستعارة الاتصال ana o'zi aslida istioraga nima ruxsat beryapti, nima ijozat beryapti? Ya'ni bu hattani haqiqiy ma'nosidan majoziy ma'nosiga olamiz degan narsaga nima ijozat beryapti? Ittisol, ya'ni ikkita narsani orasida bog'liqlik ruxsat beryapti. O'sha bog'liqlik darajasi eng kuchli bo'lgan harf bu vav harfida bo'ladi. Va huwa fil vavi aksar. Ya'ni bog'liqlik darajasi, bog'lovchilik vazifasini eng ko'p bajaradigan harf bu vav harfi bo'ladi. O'shaning uchun uni fo harfi degandan ham ko'ra vav harfi ma'nosida istiora bo'ladi deganimiz yaxshi bo'ladi, deyapti. Tushunarli? Demak, bu ixtilofli ekan. Walakinnahum takallamu fi annahu la budda an yakuna qawluhu ataghadda bi isqotil alifi li yakuna majzuman ma'tufan ala atika. Lekin bitta e'tiroz bor ekan bu gapga. E'tibor qiling, biz manfiyga atf bo'ladimi,
nafiyat bo'ladimi degan gapni aytdik. Shunda nima deb javob qildik? Ha, manfiyat bo'ladi desek, lam o'zini ta'sirini atikaga o'tkazdi va uni nima qildi? Jazm qildi. Agar atagod degan ham ta'sirini o'tkazsa, uni nima qilish kerak? Jazm qilish kerak va alif bo'lmasligi kerak. Ha, bu yerda alif bormi yo'qmi? Bor, nimaga? Sizlar uni manfiyat bo'ladi deyapsizlar. Degan e'tiroz bor ekan. Ya'ni aytganlarki, bu yerda lozim bo'ladi atagodda fe'li alif bilan emas, alifni soqit qilib aytilishi o'qilish kerak. Nimaga? Liyakuna majzuman ma'tufan ala atika. Shunda jazm bo'ladi va nimaga atf qilinadi? Atika fe'liga, ya'ni manfiyga atf qilinadi. Xo'p, va qila la ba'sa bihi. Shuning uchun bu savolga bir qil bilan javob berilgan. To'g'ri, aslida nima bilan o'qilish kerak? Jazm bilan. Ya'ni alifni tushirib yuborib o'qilish kerak, lekin buni alifni tushirmasdan alif bilan birga o'qishning ham zarari yo'q. Nimaga desa, biz i'robni tahlil qilganimiz yo'q. Bu odamning maqsadini tahlil qilyapmiz, deyaptilar. Ya'ni bu odamning maqsadi nima desa, bu odamning maqsadi aynan biz aytgan ma'noga tushadi. Garchi nima i'robiy tarkib bunga tushmasa ham, deyaptilar-da. Ana lianna ma qulna, buni zarari yo'q. Ya'ni alif bilan aytishdi yoki alifsiz aytishdi zarari yo'q. Nimaga? Chunki biz aytgan narsa bayanu hasilil ma'na. Hosil bo'lgan ma'noni aytmoqchimiz. La bayanu taqdiril i'rob. I'robni taqdiri unday bo'ladi, i'robni taqdiri bunday bo'ladi deb bayon qilmoqchi emasmiz. To'g'ri, bu nahv grammatik nuqtai nazardan unday bo'lmasligi ma'lum, deyapti. وَمَا يُتَوَهَّمُ أَنَّهُ مَعْطُوفٌ عَلَى النَّفْيِ دُونَ الْمَنْفِيِّ فَسَاقِطٌ لَا عِبْرَةَ بِهِ فَتَأَمَّلْ. Ana bazilar aytgan ekan, noto'g'ri vahm qilib, bu yerdagi ataqodda fe'li, hali javob berish uchun aytganda, siz aytgandek atika fe'liga emas, ya'ni manfiyga emas, nimaga atf qilingan? Nafiyga atf qilingan deganlar bor, lekin bu soqit, bu gapning, bu javobning e'tibori yo'q. Nimaga? Chunki nafiyga atf qilingan desak, jumla xato ma'noda bo'lib ketib qoladi-da. Kelmasam, nonushta qilsam bo'lib qoladi. Nafiyga atf qilingan desak. Manfiyga atf qilingan desakgina, unda qanaqa ma'no hosil bo'ladi? Bunda ham manfiy ma'no hosil bo'ladi. Kelmasam va nonushta qilmasam degan ma'no hosil bo'ladi. Ya'ni bu savolga ikki xil javob berilyapti-da. Ya'ni biz i'robni tahlil qilganimiz yo'q, hosil bo'lgan ma'noni tahlil qildik, deyaptilar. Bu bitta javob. Ikkinchi javob yo'q, u bu yerda atika fe'liga atf qilingani yo'q. Nafiyga atf qilinyapti, deb javob berilyapti. Bu unchalik to'g'ri emas, deyaptilar. Agar nafiyga atf qilingan desak, nafiy ma'no atag'odda fe'lda hosil bo'lmay qoladi. O'shaning uchun buni e'tibori yo'q. Fata amal o'zingiz ham bu borada bir ta'ammul qilib o'ylab ko'ring, deyaptilar. Mana shu bilan hatta mavzusi va umuman olganda atf harflari mavzusi ham nihoyasiga yetadi va bundan keyingi darsimiz jar harflari to'g'risida bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.